Yana ana, o Qorbobo baqa kel, o sizga ish bor. Sezon avjidayu sezon. Kelsinlar 600 endi. Deyman, qora jentrada o'tiribdi. Bugun sizlar sezonlaring ha, akaxon? Yo'q, so'rashaverasiz. Qorbobo. Qalaysiz endi, aka? Nechi pul bo'lyapti endi? Qog'ozda aytaymi, so'mdan? So'mda aytyapsizlar. 600 ming. 600 aka. Sal kelishtiramiz, kelishtiraylik. Yo'q, yo'q, aka, rangimiz qora ekan, kelishtirib. Endi rangimizga qaramaysiz. Yo'q, aka. Ekan, sal Men kelishtirib. qarang, bir tiyin kami yo'q. Tushundingizmi? Hazillashavermang, to'g'risi bor, pil chataq aka. Kami yo'q. Bugun Qorboboni o'zi yo'q. Kami yo'q, 600 dan kami yo'q. Yana bir marta kamini so'rasangiz, biryasi shuni orasida yeyveraman aka. Buni Mayli, orasida endi ko'pchilik o'zingiz qolib bilasiz, endi so'rab qo'ydik-da, Qorbobo. Ammo lekin ehtiyot bo'lasa, ko'cha qorong'ida. Xohlagancha qorong'i bo'lmay, o'zi kecha Mayli, suyt bo'lmagan. ehtiyot bo'ling, ko'cha qorong'i, suyutni o'chirib qo'yishi mumkin. E, kami yo'q, bo'yni o'chirib. Mayli, mayli, mayli. Qorboboni bir boplaymiz-da bo'lmasa. Voppala. Yana. Kami bor, Aytganimizdek. to'g'rimanmi? Ey, 300 ga kelishaverak, 300 ga. Mana 300. Mayli, o'zingiz bilasiz bo'lmasa. Ketalmiz sheydan. Voy, klient haram. Umuman yo'q. Uch yuzga ko'nsangiz ko'ring, bo'lmasa sheyda yiqilaverasiz. Qovurg'am sinib ketdi. Bor qizga aytaman. Bor qiz ham o'g'il bola. Ha, o'rtog'im edi. Ha, shu.